Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ravshan suyuvchi do'stlarimizga mana bu qo'chqorimizni, qo'zi qo'chqori sotiladi. Bu qaysi qo'chqor? Belki bu Karzaydin nevarasi. Karzay degan qo'chqorni nevarasi. Karzay ekin. Parametri qanaqa belki bu qo'chqorni? Bo'yi 1.5. 1.5 bo'yi. Quloq 21. Quloq 21 sm. Necha yosh? 2 yosh. 2 yosh 4 kishi. Mashalloh, mashalloh. Bu bola sotiladi, mana bolasi. 3 oy. 3 oylik bola sotiladi, mashalloh. Onasi grafi nevarasi, mana bolasi sotilar ekan. Do'stlarimizga, hurmatli obunachilar, to'g'ri baho berib qo'yamiz. Ekstrere mushni 15. 3 oylik qo'zi qo'chqorimiz. Mashalloh, mashalloh. Quloqlariga ahamiyat beramiz qanaqa? Quloqi 21 sm. Daish qo'chqor ekan, balki. Maşallah, maşallah. Kimga qiziqarli bo'lsa aloqaga chaqiramiz do'stlar. Bismillah. Ha do'stlarimiz. Tushlari qanaqa keng. Maşallah. Hozir bu ko'katda turibdi, hozir bu yerda ko'katli o'sgan. Lekin o'ta go'zal mashalloh. Maqtashmasu, haqiqiy bor haqiqat. Aziz bo'lmay, chotlari ham keng. Mashalloh otasi. Otasiga o'xshaydi do'stlar. Aziz bo'lmay, chotlari keng. Ekstrer moshni. Mana kalla qismiga ahamiyat beramiz do'stlar. Quloq qismiga, kastaklariga, suvaylariga ahamiyat beramiz. Suvay qismidagi. Mashalloh. Ha, azizlar, bo'ldi. Ha, qo'chqor qanaqa? Go'zal. Ota sotilmaydimi balki? Ota sotilmaydi. Mashalloh, mashalloh. Sizlarimiz qanaqa go'zal qo'zi qo'chqorimiz. Buni o'g'li bo'ladi, primoy. Mashalloh. Ko'rib baho berib qo'yamiz. Kalla qismlari, garbanoslari moshni. Yaqinroq ko'rsatib o'ring, garbanoslari moshni. Sotiladi, quloqlari ham 21 sm. Sotuvda. Razrezi bo'lmay. Mashalloh, mashalloh. Qo'chqorni ham ko'rsatib o'ring. Qo'chqorga ham baho berib qo'yamiz, do'stlar. Qo'chqor ham moshni. Alloh barakasini bersin. Qo'chqor o'tildi. Ham bolasi. Mashalloh. Siz ham do'stlarimiz bo'yi. Uji 1.6 bo'lib qopti. 1.5. Quloqi 21 plus. Mashalloh. Qo'rqdi.